Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Xiaomi korporatsiyasining arzonchi brendi tayyorlagan Redmi K40 flagmanining taqdimoti hali bo'lib o'tmagan bo'lsa-da, Redmi brendi rahbari allaqachon uni ishlatib ham yuribdi. Lekin endi uning keng jamoatchilikka rasman ko'rsatilish kuni aniq bo'ldi. Xiaomi Group China vitse-prezidenti Lu Weibin uzoq kutilgan ushbu smartfonning rasmiy anonsi aks ettirilgan teaserni e'lon qildi. Unda ta'kidlanishicha, Redmi K40 namoyishi 25 fevralda bo'lib o'tadi. Kompaniya rahbarining ta'kidlashicha, mazkur flagman brand ishqibozlariga kompaniyaning Xitoycha yangi yil bayrami tuhfasi bo'ladi. Turkumga standart flagmandan tashqari yana Redmi K40 Pro modeli ham kirishi kutilmoqda. Brand yetakchisi Redmi K40 mutlaqo yangicha dizaynga ega ekanligiga ham urg'u bergan. Shu paytgacha mazkur modelning turli xususiyatlarini insiderlar aytib kelishmoqda. Ular safiga qo'shilgan yangi bir xabarlarga ko'ra, bu qurilma simsiz usulda quvvat olmaydi, lekin akkumulyatorning tok sig'imi 4500-5000 mAh orasida bo'ladi. Simli usulda 33 wattlik texnologiya asosida zaryadlanadi. Tenna regulyator ma'lumotlar bazasida Redmi K40 va Redmi K40 Pro smartfonlarining birinchi jonli rasmlari paydo bo'ldi. M2012 K11A C model raqami ostida chiqayotgan Redmi K40 old kamera uchun tirqishli tekst displeyga ega. Smartfonning bosh kamera blogi xuddi Xiaomi Mi 11 flagmandagi dizaynda, lekin sal cho'zilganroq. Unda ikkita katta va ikkita kichkina datchik, ulardan o'ng tomonda esa lazerli fokusirovka modul ham, LED chaqnoq ham joylashgan. Redmi K40 Pro modeli boshqa rangda ko'rsatilgan, lekin tashqi ko'rinishi jihatdan ham standart flagmandan farq qilmaydi. Smartfonlarni o'chirib yoqish hamda ovozni boshqarish tugmachalari korpusining o'ng tomonida joylashgan. Korpusning chap qirrasida esa hech nima yo'q. SIM karta uyachasi pastki qirrada, USB-C porti yonida bo'lsa kerak. Xitoydagi smartfon sozlaridan bo'lmuş Black Vibe kompaniyasi o'zining mustahkam himoyalangan telefonlari bilan tanilgan. Kompaniyaning ta'kidlashicha, uning navbatdagi smartfoni Black Vibe BV6600 modelining akkumulyatorini bir oyda 2 marta zaryadlash yetarli bo'ladi. Buning uchun qurilmani qanday rejimda ishlatish kerakligini Black Vibe aniq aytmagan, lekin kutish rejimida uning avtonomligi salkam 800 soatga, ya'ni 33 kunga boradi deyapti. Qizig'i shundaki, batareyaning tok sig'imi ham rekord darajada emas, 8580 mAh. Aslida avtonomlikni oshirishdan nisbatan ixcham 5.7 duyumlik ekranning tejamkorligi va dasturiy ta'minot optimizatsiyasi muhim rol o'ynaydi. Black Vibe BV6600 smartfoni AQShning harbiy standarti MIL STD810G talablariga javob beradi. Shuningdek, uning korpusi IP69K darajasidagi himoyaga ham ega. Ma'lumki, hozirda ommabop bo'lgan IP68 standartida himoyalangan gadjetlar 1.5 metrgacha suv ostida yarim soatgacha turib bera oladi. IP69K standartidagi himoya tavsifiga ko'ra, bunday toifali device yuqori bosim ostida qaynoq suvda yuvishga ham yaraydi. Black Vibe BV6600 korpusi yana tirnash va zarblarga ham chidamli. 1.5 metrlik balandlikdan qattiq yuzaga tushganda ham shikastlanmaydi. Bu smartfonning MediaTek Helio A25 protsessori 464 GB tezkor doimiy xotira bilan ta'minlashgan. Black Vibe BV6600 old kamerasida Sony tomonidan ishlab chiqarilgan 8 megapiksellik datchik qo'llangan. Bosh kamerasida esa 16 megapiksellik Samsung moduli ishlatilgan. Black Vibe kompaniyasi AliExpress online bozoridagi o'zining rasmiy do'konida bu smartfon 199 dollarlik narx bilan sotuvga qo'ygan. Uning qolgan xususiyatlari rasmlar bilan tanishish va buyurtma berish uchun video ostida qoldiriladigan havolaga o'tib ko'rishingiz mumkin. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa, izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.